Qaranglar. Assalomu alaykum. Sizlarga pul bersam maylimi? Birdan yuzgacha son aytsangiz, pul yutib olasiz. Pul. Keling, yoki siz. Son aytsanglar, pul yutib olasizlar. Omadli ishtirokchi bo'ldinglar. Ha, ana. 8-pul sizga, oling, aka. Saning. Qani, ketdi. Oling, hamma pulni oling. Ha, shu narsani siz oling. 4, 5, 6, 7, 8. Necha pul chiqdi? 10 ming. Qarang, mana shu pulingizni 50 barobar oshirib beraman, 500 ming beraman agar Temur Bratga, sizlardan bittalar Temur Bratga подписка va oxirgi 10 ta videoni bittasiga like bosgan bo'lsanglar, agar homiylarimga подписка bosgan bo'lsanglar, 10 million beraman. Qani, ketdi, kuzatamiz Instagramdan. Kim dedingiz? Temur Brat. Keling, men o'zim tez qidirsam bo'ladimi? Ha, qidiring. Aha. Instagramingiz bor ekan, gap yo'q. Agar menga подписка bosgan bo'lsangiz, zo'r bo'lardi. Mana shu qizimga nima? O, gap yo'q. Voy. Qani edi, buni qanday yozardi? Temur bo'ladimi? Mana Temur Bratga qani подписка bosmagan ekansiz. 1,5 million obunachim bor. Qarang, agar menga подписка bosib, oxirgi hozir, voy. Mana bosgan. Oxirgi mana bu yerdan любой bir 10 ta videoni atay bittasiga like bosib qo'ygansiz, 500 ming hozir berardim. Agar siz homiylarimga подписка bosganingizda, 19 ga yaqin 10 million berardim. Joningiz sog' bo'lsin, charchamang. O'yinimiz yoqdimi? Charchamang. Do'stlar, qaranglar, keyingi ishtirokchi albatta sizlar bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun shu ko'rib turgan videolarga like bosinglar va homiylarimga подписка bosmaganlar, homiylarimga tezlikda подписка bosib qo'yinglar. 10 million pul yutib olasizlar, do'stlar. Qani go. Endilikda sizlar Temur Bratning 24 ga 7 gifida o'z akkauntinglarni menga homiy bo'lib, живой obunachiga ko'paytirib olish imkoniyatiga egasizlar. Men agarda qaysi akkauntga подписка tashlasam, o'sha akkauntga faqatgina живой obunachilar o'tadi, chunki menga homiy bo'lgani uchun kimga qancha obunachi kerak, kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, Telegramdan ushbu nomerlarga yozinglar, do'stlar.